Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Reklama huquqi asosida tayyorlangan reportaj sizga manfaatli bo'lishi mumkin. 13 yildan buyon respublikamizdagi ko'plab fuqarolarning oilasiga quvonch hadya etayotgan ishonch do'konlar tarmog'i nafaqat 7000 xildan ortiq turdagi maishiy texnikalari qolaversa, o'z aksiya va chegirmalari orqali ham mijozlarning ko'ngliga yo'l topmoqda. Masalan, ayni shu kunlarda 6 ta Chevrolet Cobalt avtomobili yoki 450 ta qimmatbaho maishiy texnikalardan birini yutib olish imkoniyatini siz atiga 2 million so'mdan ortiq xaridni amalga oshirish orqali qo'lga kiritasiz. Namangan shahar Orzu mahallasida istiqomat qiluvchi Maktuba Abdurazoqova ham ana shunday omadli xarid dorlardan biri bo'ldi. U yurtimizdagi mavjud 79 ta ishonch do'konlar tarmog'ining barchasida 1 may sanasidan start olgan ishonchli mijoz aksiyasida o'z xaridi bilan ishtirok etib, 6 bosqichli tanlovning ilk g'olibasiga aylandi. Namangan shahridagi ishonch do'konlar tarmog'ida tashkil etilgan tadbirda esa g'olibga Cobalt avtomashinasi tantanali tarzda topshirildi. Men avvalon konteyner oldim, 1 hafta oldim. O'rnatganlardagi 1 haftadagi juma kuniga biz Anjonga ketdik. Telefon keldi bizga. Avtomobil yutib oldingiz deyishdi. Cobalt avtomobili yutib oldingiz deyishdi. Ozgina chalg'idim, keyin aksiyada borligi uchun, yutuqlarda borligi uchun aniqmikin deb, aniqmi deb so'radim. Keyin aniq deb aytishdi. Haqiqatan mana yutibman, shu bugun olib turibman. Hozir aksiyamizning 2-chi bosqichiga start berildi. 15 mayda 31 may kuni yakuniga qadar davom etadi 2-chi bosqichi. Ushbu kunlar oralig'ida mijozlarimiz 2 million so'mdan ortiq xaridni amalga oshirib, Cobalt avtomashinasi yoki qimmatbaho sovg'alardan biriga ega bo'lishlari mumkin. Ma'lumot sifatida aytib o'tish kerak, ishonchli mijoz aksiyasining 1-chi bosqich g'oliblari bo'lgan boshqa omadli mijozlarning to'liq ro'yxatini siz ishonchaksiya.uz sayti orqali ham bilib olishingiz mumkin. Sizda ham joriy yilning 31 iyul kuniga qadar o'z hududingizdagi ishonch do'konlar tarmog'idan 2 million so'm va undan yuqori narxdagi xaridlarni amalga oshirib, ishonchli mijoz aksiyasi g'olibi bo'lish imkoniyati bor. Chunki hali oldinda yana mana bu kabi 5 ta Cobalt avtomashinasi va qimmatbaho maishiy texnikalar mavjud. Shunday ekan, ishonchga ishoning va hayotni hozirdan boshlang.